Ko'zingizga qarab hayding. Sekinroq haydasangiz bo'lmaydimi? Qo'yib yuboring. Qo'yib yuboring deyapman sizlarga. Kimsalar o'zi? Biz haqimizda politsiyaga aytib bergandingku. Ana o'sha politsiyachilarning o'zi sen haqingda bizga hammasini aytib berdi. Biz uyingni ko'rdik. Endi sen ham bizning uyimizni ko'rasan. Hoy, bu yerda nima bo'lyapti? Xolajon, bular meni. Uni ko'tarib olib ketyapmiz. Agar ortiqcha harakat qilsang, unga qo'shib seni ham ko'tarib olib ketamiz. O, bu zo'rku. Bunday holatga hech tushmaganman. Shu paytgacha meni hech kim ko'tarmagan. Sizlar ham olmasizlar, o'g'lim. Ey, jim bo'l. Qanday yaxshi. Bola qoling, ko'taringlar meni. Xo'sh, sen gapimni eshit. Ha, buni qo'yib yuboringlar. Mana buni ushlab tur. Men hozir kelaman. Menga qara qizim, umringda hech bunaqa qimmat mashinaga o'tirganmisan? Yo'q, yo'q. Ha, nega bu yerda turib olding? Biz qanday qilib o'tamiz? Qani narroq tur. Sen esa qizim, qo'rqmay ular bilan ketaver. Darvozani oldigacha borsang bo'ldi. Oy, xola, darvozada bizni kim ham to'xtatardi? Tentak voy, to'xtatmaydi, do'pposlaydi. Mayli, xayr. Tezroq bola qalinglar. Xayr, jonlaringni saqlashga urinib ko'ringlar. Alo, Jay. Hoy, ahmoq, yo'ldan qoch. Yaramas, o'lging keldimi? Voy. Voy, voy, jon. Adabini berib qo'yaman. Ketish kerak. Ularga bu kamlik qiladi. Qochdik. Qochdik. Bu yoqqa. Alo, yigitlardan yuboringlar. Bizga yordam kerak. Qayoqqa qochyapmiz o'zi? Tezroq mashinaga o'tiringlar. Qochib kelgan joyimiz shu yer bo'ldimi? Hozirgina jo'jaxo'rlik qilyotgandingku? Yana yigitlardan chaqirsak-chi? Nima, jangarilar guruhini chaqiraymi? Он кусается. Он животное? Haliga ayol keldi. Salom. La'natlar. Bularga bu ham kam. Bizni kechiring. Bizdan xatolik o'tdi, xolajon. Bu boshqa qaytarilmaydi. Jim,
Agar ota-onalaring mana bunaqa harakatlaring uchun yuzingga tarsak tushirganda, hozir bu holatga tushmasdinglar. Otang nima ish qiladi? Ular juda qudratli odam. O'sha qudratli odamdan nimani o'rganding? O'zingni ishing bitsa bo'ldi. Qolganlar bilan ishing bo'lmasin. Eshitdingizmi? O'zingni ishing bitsa bo'ldi. Tur, hozir haqqingni olib chiqaman. Bu yerda nima qilib o'tiribsiz? Menmi? Seni to'ying kunini belgilab bergani keldim. Oyinga men tavsiya qilgan qiz yoqib tushdi. Oyimni boshini aylantiryapsizmi? Oying yosh qizmidiki boshini aylantirsam. Qo'lingni ishlatma, oqibati yomon bo'ladi. Yomon bo'ladi. Xolijon jey meni urmoqchi. Xushxabarni eshitgach bu ishingdan afsuslanasan. Xo'sh gapir. Peshonangizga bugun kalta kiyish yozilgan ko'rinadi. Shunaqami? Kim kaltaklaydi, senmi? Lekin oying afsuslanasan dedi-a? Qani aytchi oshna, hamma rasmlar chiroyli turibdi. Lekin mana bunisi bu ahvolda turganiga qiziqyapman. Kimniki bu? Qiziqyapsizmi? Ha. Unda o'zingiz yuzini ochib ko'ring. Shu arzimagan narsani yulib tashlashga kuching yetmaydimi? Mana. Oye! Mana bu sizga jazo. Qiziqayotgan edingiz-ku axir. Nega urasiz? Qani tezda yuzini yopib qo'ychi. Hozir. Oye! Qarang, sizni kimga teng qilib qo'ydi? Voy, yaramas ablahey! Nega urasiz? Shunga shunchami? Mana yulib tashlayman. Xonim, meni urgandan ko'ra, aytingchi, bu go'zal qiz kim? Bu go'zal qiz kim? Qani o'sha qiz? Qayerga ketyapsiz? Qoch yo'ldan. Demak, bir necha yildan beri senga mos yigit qidirib yursam, sen bo'lsang vaqtingni mana shu yigit bilan o'tkazib yurganmiding. Repetitorlik qilishga borganingda ham, kino ko'rishga borganingda ham, do'stlaringni yoniga ketganingda ham mana shu bilan birga ekansan-da. Shu paytgacha boplab meni aldagan ekansan-da, a? Ha, shunday. Chunki sizning minglab bekorchi savollaringizga javob berishni istamas edim. Ya'ni, bola kim? Qanday oiladan? Qancha pul topadi? Qaysi ma'budlarga sig'inadi? Vegetarianmi, yo'qmi degan savollarga. Nima deyapti bu? Biron marta bunga shu savollarni berganmanmi? Jey, bir nima desangchi? Xo'p, Gitaning aytgan gaplaridan so'ng oyimni hayajonlanganidan tillari ham aylanmay qoldi. Ular shunday demoqchilarki, to'yingiz muvaffaqiyatli o'tsin, ajoyib farzandlaringiz bo'lsin, ishlaringiz doimo baroridan kelsin va hayotingiz romantikaga boy bo'lsin. Yo'q. Doimo baxtiyor bo'lsin, totuvlikda yashang. Xullas, oyimni barcha duolari siz bilan ham nafas, tushundingizmi? Rahmat. Yo'q. Rahmat, oyijon. Oyijon? Rahmat. Shoshmay tur. Mana senga. Bu nima qilganingiz? Sen o'chir ovozingni. Ketdik, Jey. Ketdik, oyi. Tabriklayman. Bir-biringizni asrab avaylang. Bu o'zini kim deb o'ylaydi, to'g'rimi, Jey? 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 Ana shu kunni o'zida yo'q. Jeyga o'zimga yoqqan qizni olib berishga ahd qildim. Qatta menda ko'p xotiralar qolgan. Qalaysan, Soma? Yaxshi, Jey sohib. Yaxshimisiz? Qalaysan? Sizga ta'zim qilyapman, sohib. Bu urf-odatimiz-ku. Juda hazilkashsan-da. Qoidaga muvofiq, o'qituvchilar senga yordam bera olmaydi. Bir gap aytaymi, Jey sohib? Bu katta bo'lsa, sizdan ham o'tib ketadi hali, ko'rasiz. Hozir bir daqiqa. Jey? Ha, xonim. Buning ismi Suman. Salom, Suman. Sumanga yordam berishga odam kelish kerak ekan, lekin haligacha kelmayapti. Unga yordam berib yubor. Hoy, tog'a. Ha. Yordam berib yubora qoling. Ular meni tarix o'qituvchi bo'ladilar. Iltimos. Mayli, xonim. Rahmat. Qayoqqa ketyapsan? Bu yoqdan borsak yaqinroq, oyi. Yaxshi. Tushlik qildingmi? Ha. Anavi Dipak bizni dahamizda yasharkan-a? Ha. Tashqarida unga nimalar haqida gapirayotgan edik. Oyi, u hech maktabga kelmaydi. Har safar turli bahonalar to'qiydi. Shunaqami? Ha. Endi esa geometrik formula yig'indisini unga ko'paytiramiz. Ha. Xonim. Eshitaman. Jey qizlarning xonasida nima qilyapti? O'zingiz borib ko'ring. Yelarki
Bu qiz juda qobiliyatli va aqlli. Hech qachon o'z nuqsonini tan olmaydi. Doimo yaxshi baholarga o'qib keladi. Juda ham g'ururi baland. Tirishqoqligi bilan hammaga namuna bo'la oladigan qiz. Mana bu sonlar ko'paytmasi oxirida yozilish kerak. Balandroq gapiring. Mashg'ulotda ham qo'llarim bunchalar toliqmagan edi. Xonim, ha. Qog'oz bilan ruchka topiladimi? Albatta. Marhamat. Мы закончили. Полностью? Полностью. Положите ручки и выйдите из класса. Спасибо, Джей. Пожалуйста. Благодарю. Возьмите. Джей? Болды. Хама ручка сына койсын. Хайолинны джойге койып, айткенларны хатосыз яз. Ким бу? Опен беріп ебарды. Джудеям зор хазыр. 500 rupiya. 500 rupiya? Arzimagan narsa buncha qimmat bo'lmasa. Endi tushundim. Shuning uchun ham ko'pchilik bu yerga kino ko'rishga kelmas ekan. Asabiy ko'rinasan. Ana bu yangi ko'chib kelgan qiz bor-ku, o'sha har xil gaplar aytib jig'imga tekkan. Nima deydi? Qachon qarama kichkintoy deydi. Kichkintoy? Bir kuni cho'milayotgan edim. Eshikni taqillatmasdan ichkariga kirdi. O'shandan beri kichkintoy degan. Menga qara. Sen o'shanda sovuq suvga cho'milayotgan edingmi yo issiq suvga? Isizni yeganmisiz? Buni nima farqi bor? Bo'ldi, hazillashdim. Bundan buyon cho'milayotganingda hammomning eshigini yopib qo'y. Je, iltimos, hojatxonaga olib kel. Iltimos, amaki, olib keling. Albatta, qani kela qol. Bu kimni jiyani o'zi? Meni, hozir o'tirgandim. Hech qisi yo'q. Kinoni o'tkazib yuborma. Zo'r kinoda. Amaki, tezroq kiraylik. Xo'sh. Bo'la qoling, iltimos, nimani kutyapsiz? Ayollarniki, axir qanday qilib? Iltimos, yuring, yura qoling. Kechirasiz, xonim. Xolajon. Xolajon, iltimos, meni olib kirib chiqing. Ikkimiz ham bir xil holatda. Qani yura qol. Xolajon? Ha. Bir xil ekanmiz. Nega? Ikkimizning ham haligi kiyimimizning rangi bir xil ekan. Jim bo'l. Rahmat. Arzimaydi. Uzr, sizni ham bezovta qildik. Qani, kela qol. Xolajon. Bir xilmiz. Bir xilmiz. Xolam ham menikiga o'xshagan pushti rangli haligi. Hay, jim bo'l. Ha, chindim. To'g'ri, sizga aytgan qo'shni qiz shu. Ko'ramiz endi qanday qilib kichkintoy deb chaqirar ekansan. Kabi. Pinki. Bugundan boshlab seni isming Pinki. Hali ko'rasan menda. Ha, qoch. Endi ko'rasan. Ey, Jim. Jim boy. Suma? Nima bo'ldi? Akam yozib berish uchun imtihonga kelish kerak edi. Xo'sh. Nega shu paytgacha kelmayapti? Qana, uni telefon raqamini aytchi. Alo. Alo, akajon, qayerdasiz? Yetib qolay degandim, yo'lni yopib qo'yishdi. Yo'l ochilishi bilan tezda yetib boraman. Alo. Alo, aka? Uzilib qoldimi? Ha, uzilib qoldi. Jin ursin, telefonni quvvati tugab qoldi. Suma, imtihon boshlanishiga bor yo'g'i 15 daqiqa qoldi. Sohib, yo'lni ochmasangiz bo'lmaydi. Bemorning ahvoli og'ir. Kabir. Buncha tirband tinchlikmi? Politsiya xodimlari yo'lni yopib qo'ygan. Kabirman, tog'a hozir qayerdasiz? Tirbandda qolib ketdim. Gapir. Suman xonim bor-ku, ularni akalari insho yozib bergani kelish kerak ekan, lekin yo'lni bekig'ligi sabab kela olmayapti. Iltimos, o'zingiz kelib yordam bering, bo'lmasa imtihondan o'ta olmaydilar. Yaxshi. Bu yerdan chiqishim bilan tezda yetib boraman, bo'ptimi? Xavotirlanmasin, aytib qo'y. Xo'p, sohib. Nima dedi? Ular ham tirbandlikda ekan. Ey xudoyim, o'zing yordam ber. Inspektor sohib, bir ilojini qiling. Singlim bechora nogiron. Bugun imtihoni unga yordam berishim kerak. U meni kutib o'tirib, iltimos. Hozir. Iltimos xonim, menga yordam bering. Ming bor uzr suman, ammo bizga mumkin emas.
Biron xabar bormi? Haligacha hech gap yo'q. Qara, yosh inspektorimiz qanchalar kuyib pishyapti. Politsiyachi amaki, biz maktabga kech qolyapmiz. Namuncha ularga yon bos. O'tir. Namuncha bezovta bo'laverasan. O'tira qol. Hoy. Hoy. Uxlab qoldi-ku. Sir, yo'lni yopib qo'yganimizga yarim soat bo'ldi. Naryoqda tez yordam mashinasi, bu yoqda bolalarni maktabga olib boradigan avtobus. Ozgina vaqtga yo'lni ochaylik. Hamma juda bezovta. Bezovta emas, hammasi ahmoq. O'sha odamning oldida ularni bezovtaligi kech gap emas. Ularga yordam beraman deb afsuslanib yurmagin. Hamma joyiga. Hammani kuttirib qo'yib, bemalol telefonda gaplashib ketishini qarang. Uy joy vazirining qizi. Vazirning qizi? Qani o'tir, ketdik. Нима қилайапсан? Ундай қилма. Надо. Остановись, девочка. Не делай этого. Суман. Джей соҳиб, нима бўлди? Бечорага ҳеч ким ёрдам бермади. Илтимос, уни қутқаринг. Суман. Амаки, имтиҳоним бор эди. Менга ёшга ёрдам бера олмайсизми? Доконга қараб туришга ҳеч ким йўқ-да, қизим. Пожалуйста, помогите. Простите. Пожалуйста. Пожалуйста. Суман! Yo'ldan qoching. O'tkazib yuboring. Suman. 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 Iltimos, yordam beringlar. Tez yordam chaqiring, iltimos. Suman, nima qilib qo'yding? Что ты наделала? Suman. Прости, Suman. Мне очень жаль. Прости меня. Девушка очень талантливая и умная. Она не унывает из-за своего недостатка. Доим яхши баҳоларга оқиб келади. Жуда ҳам ғурури баланд. Суман! Men bir odamni ustidan shikoyat xati yozmoqchiman. Kimni ustidan? Kavita Singh Patel ustidan. Kavita Singh. Kavita Singh Patel ustidan. Shunday obro'li odamning qizi ustidan, ha? Nima qilayotganingizni bilasizmi? Aytganlarimni qog'ozga tushiring. Boshimizga qanday musibat tushganini bilmaysiz. U tufayli tirbandlikka tushib qoldim. Nogiron singlimning yoniga ketayotgan edim. Bu men Siddiqiyman. Thank you.
Нима қилияпсиз? Бола кимники? Меники. Исми нима? Исми ҳалиги Лакхан. Бахтига фарзанди топилди. Эшитишимча қандайдир тиланчи ўғрилаб кетган экан. Бир пастга доконга киргандим, кимдир кўтариб олиб кетиб қолди. Асосиси топилди-ку. Худога шукр қилинг, соҳ-саломат экан. Ха. Джей. Савоб иш қилдингиз. Раҳмат. Яратганнинг ўзи қўллассин. Ха, бу яхшилигингизни қандай қилиб қайтаришни билмаймиз. Сиздан бир умр қарздормиз. Раҳмат. Агар сиз бизни яхшилик қилди деб ойласангиз, раҳмат айтишнинг ҳожати йўқ. Унинг эвазига 3-та одамга ёрдам кўрсатинг. Ва ўша 3-та одамга ҳам айтинг. Улар ҳам 3-тадан одамга эзгулик қилсин. Унчалик тушунмадим. Илтимос, буларни олинг. Sizlarga yordam berganimdek, siz ham 3-ta odamga yordam berasiz. Ular ham 3-tadan odamga yordam ko'rsatishini aytasiz. Demak, 3-ta odam 3-tadan odamga shunday qilsa, 9-ta yordam ko'rsatilgan bo'ladi. 9-ni 3-ga ko'paytirsak 27, 27-ni 3-ga ko'paytirsak 81, 81-ni 3-ga ko'paytirsak 243, 10-ni 3-ga ko'paytirsak 729. 729-ta odam 3-tadan odamga yordam bersa-chi? 2187-ta. Uni 3-ga ko'paytirsak-chi? 6560-ta. Uni ham 3-ga ko'paytirsak-chi? 19683-ta. Yana 3-ga ko'paytirsak? 177147-ta. 177147-ta odam. Agar 3-tadan odamga yordam bersa, ular ham yana 3-tadan odamga shunday qilsa nima bo'ladi? Unda Shakuntala ma'budasiga qo'ng'iroq qilishga to'g'ri keladi. 43,046,721 bo'ladi. To'g'rimi? Ha. Qoyir. Shu tariqa bularning soni millionga, milliondan esa milliardga yetadi. Bu juda zo'r g'oya, o'g'lim. Qachonki bizda imkoniyat tug'ilsa, albatta yaxshilik qilamiz. Qoyil. Arzimagan gapdan katta g'oya keltirib chiqardi ya. Ha, to'g'ri. Faqat odamlar buni tushunib yetishlari kerak. U juda ham to'g'ri gapirdi. Jay. Barakalla. Nega? Omon bo'ling. Hoy. Kimsiz? Gitaning ukasimisiz? Ha. U do'konga chiqib ketgandi. Keling, biznikida kutib tura qoling. Qani, kelavering, tortinmang. Rengingizga juda mos ekan. Keling, keling. Marhamat. Gita bilan oilaviy do'st bo'lib ketganmiz. Qani, o'tiring, o'tira qoling. Ha, men sizga hozir zo'r choy damlab kelaman. Ey, o'tira qolsangiz-chi endi? Bizni rengimiz bor-ku, u gujratliklar orasida birinchilardan. Ana bu Buxarat shohning o'g'li bor-ku, o'zicha bizni rengimizga ko'zolaytirib yuribdi. Otasi Buxarat shoh esa menga. Kelganingizdan juda ham xursandman. O'tiring. Bir zumda choy olib kelaman. Hoy, kichkintoy. Meni uyimga kirib olib, multfilm ko'ryapsanmi? Qani, tezroq o'chir. Kichkintoy, endi bizning ingliz tilimizni eshit. Ingliz tilida suhbat qurishni boshlaymiz. Salom. Xayrli kech, sir. Siz Rinki shoh bilan suhbatlashyapsiz. Yo'q, sir. Rik shoh emas, Rinki shoh. Olib tashla buni. Xo'sh. Sizga qanday yordam bera olaman, sir? Bu yostiq degani ham shunaqa bo'ladimi? Oyim qayerdan olgan ekan buni? Hoy, menga qara, nima qilyapsan? Nima qildim? Orqangga bir qara. Mana ziravorli choy. Jay, sen bu yerda nima qilyapsan? Gita? Juda sho'x bola ekan.
Бір дақиқа. Нима болды, Джей? Кеш нима. Натуру чын шекілі. Мені кәбір деп ойлаган екен. Сен? Ия, икөйіңіз бір-біріңізді танисыз ба? Ха, сіз оша қызсыз, а? Кинотеатрда сізге пүштіраңли... Пүштірай? И, узыр. Пүштіраңли атыргүлер бізге жүді яқады. Менге хам, мүнге хам. Ира қол, кәбір күті өткен болса керек. Узыр. Аджайып егіт екен. Гейта ханым, өкенгізні мәйш қыладылар? Арби еді. Ха, еді дегеніңіз мұмасы? Айы, қочып келген болса керек де, қорқаныды. Кеттік, юра қолы. Тентек қыз, балдырай берме, жым. Юра қолы. Опа, мен бар ұзыр. Харби қызмадыны ташлап кетшіке өкемні қорқағылыге емес. Бақадырлығы сабап болды. Капитан, капитан, орқыға қайтың. Нима гәп, сэр? Көп адамымызны йоқаттық. Майданны тарк етмесек болмайды, бұйрықны бәжәрін. Йоқ, сэр, бұйырды бечары бегінақ балаларын гәруді ұшылап тұрышкен екен. Нима? Құтқарышке қазырланыңыз. Сэр, шының, бегінақ балаларының хайаты қап астыды екен. Бұйрықны бәжәрін, баш тартышы. Қақыңыз йоқ. Капитан Арджун, бұйрықны ештімайапсыз ма? Тезді орқыға қайтың. Орқыға қайтың. Ештімайапсыз ма мені? Қайтың. Boshliqlarning gapiga bo'ysunmagan uchun Jeyni harbiy xizmatdan chetlatishdi. Meni kechiring. Hech qisi yo'q. Rahmat. Rahmat dema. Imkon tug'ilsa, uchta odamga yordam qil. Ularga ham mana shunday qilishligini ayt. Xo'p. Bu Jeyning chiyori. Shu sababli harbiy xizmatdan haydashgan bo'lsa-da, baribir yordamga shoshiladi. U juda yaxshi inson. Nimasini aytay, opa? U telefonda shunday gaplarni aytdiki, aytishga tilim aylanmaydi. Nahotki ayol kishiga bunday gaplarni aytsa, umuman ishongim kelmaydi. Bilasizmi? U Simran haqida shunaqangi ko'p ma'lumotga egaki. Harjiz, iltimos. Biz politsiyaga yozib bermoqchi edik. Lekin siz bilan xotirjam bo'ling.
Buning qo'ng'irog'i. Menga bering. Ha, ko'p daromad topish mumkin. Uzr, muhim qo'ng'iroq. Eshitaman, jay. Qayerdasan? Xitoylik tadbirkorga g'oyamni sotishga harakat qilyapman. Voy, aka sohib, Xitoydan emas, Nepaldanman. Unda anavi yoqqa bor. Yaxshi g'oya topasan. Hey, jay, gapir. Meni eshit. Telefoningdan mana bu raqam qayerdan qo'ng'iroq qilayotganini aniqlab ber, iltimos. Xo'p, uzoqroq gaplashib turing. Yaxshi. U bilan uzoq gaplashib turavering. Telefonni o'chirib qo'ymang. Alo. Ha, azizam. Nega tushunmaysiz, sohib? Jay, aniqladim. Alo. Alo. Ukangizning ovoziga o'xshaydi. Muammoingizni hal qilgan ko'rinadi. Kimsan? Doktor. Axir oilaviy doktorimiz Kapadiyaku. Nima? Doktor bo'la turib, a? Bu qilmishing uchun hali javob berasan. Qilgan yaxshiliklaringiz uchun sizga rahmat. Bunga hojat yo'q. Insonlar bir-biriga doim yaxshilik qilib yashash kerak. Sog bo'ling. Minnatdormiz. Xayr xonim. Hay, xayr. Ketdik. Xayr, keyingi hafta ko'rishamiz. Xayr. Mast holda mashina haydamanglar. Sohib to'yib olganlar, har kuni shu ahvol. Amaki? Va. Kimdir olib ketadimi? Hech kimim yo'q, yolg'izman. Kech bo'lib ketdi. Uyingizga bora qoling. Riksha, taksi kutaverib charchadim. Hech qaysi Vasant Nagarga borishni xohlamayapti. O'zim o'tkazib yuboraman. Riksha. Qanama kuturing. Ana keldi. Ehtiyot bo'ling. Qayerga borishimiz kerak? Voy, qayerga boramiz, ayting. Qayerga boramiz? Manzilingizni ayting. Uyimning raqami 5, Vasant Nagar g'arbiy qismi. Men Mira Nagarga borishim kerak. Yo'limiz teskari ekan. Uzr, qani tushing. Iltimos, keksaroq ekan. Keksa bo'lsa, meni rikshamda ketish kerakmi? U yer juda uzoq. Olib borib qo'ying. Kech bo'lganda qayoqqa boradi? Hammayli. Rahmat. Rahmatga hojat yo'q. Hayotingizda hech bo'lmaganda 3ta odamga yordam bering. Amaki, sizdan iltimos. Ko'p sharob ichmang, sog'lig'ingizdan ayrilasiz. Ana, yetib keldik. Adashmasdan to'g'ri topib keldingiz. Endi doimiy mijozingiz bo'ladi. Juda yaxshi. Mana haqingiz. Rahmat. Xavfsizlik xizmatiga doir ba'zi masalalar bo'yicha gaplashishni lozim topdik. Yaxshilab o'rganib ol. To'ydan keyin bunaqa imkoniyat topiladimi, yo'qmi? Aslida buni o'rganishni hojati yo'q, lekin buni ham o'rganib olsa, masala hal bo'ladi. Sumit, o'zi ham astoydil harakat qilyapsan. Oyi, siz ham. Menga eshitmayapsiz. Oddiy odam tomonidan topilgan daromad bu tarzda xarajat qilinsa, bu qay darajada to'g'ri bo'ladi? Shuningdek, xavfsizlik xodimlari nazorat qilganlaridan so'ng, fuqarolar ko'pgina musibatlarni boshlaridan o'tkazishga to'g'ri kelyapti. Hozir biz bosh vazirimiz Ashok Pratxan sohib bilan suhbatga o'tamiz. Ashok Pratxan sohib, bu haqda nima deysiz? Bilasizmi? Haqiqatan ham xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan aholi ko'p ham bezovta qilinishi kerak emas. Lekin yuqori rahbariyat xodimlari ham inson. Ular ham xato qilishlari mumkin. Shu narsa odamni xavotirga soladiki, rahbar odam xato qilsa, uning jabrini oddiy xalq tortishiga to'g'ri keladi. Sohib haqida qanday fikrdasan? Diplomatik javob berdi. Ba'zi odamlar xavfsizlik tizimidan o'z maqsadi yo'lida noto'g'ri foydalanadi. Unday odamlarga jazo qo'llanilishi lozim. Oqilona fikrlar. Juda yaxshi odamga o'xshaydi. Dono rahbar. Yaxshi odam bo'lgani bilan nima foyda? Baribir u ham, yo'q, men ham u haqda yaxshi gaplar eshitdim. Mayli, qani joyga qo'lingni ber. Nega hayron bo'lyapsan? Men qoyil qoldim.
seni gapingdan keyin odamlarga yordam beryapman va ularga ham 3 ta odamga yaxshilik qilishlarini aytyapman. Marhamat, ovqat tayyor, kelinglar. Ovqatlanib olaylik. Qani ketdik. Bu haqda biror narsa eshitmadingmi? Jim, nima bo'ldi? Bu sohibimiz qo'ysang, ko'zlarini sovg'a qilib qo'ya qoldi. Bunday qilayotgan harakatlari kimnidir qalbida albatta chiroq yoqadigan ko'rinadi. Hey, o'chir ovozingni, yaramas. Indamasa, tilingga ko'p erk berma. Bir narsani aytib qo'ymoqchi edim. Dunyodagi hamma odam ham senga o'xshamaydi. Nima deganing bu? Hozir odamlar o'zini tashvishi bilan band. Umuman hozir vaziyat shunaqa. Bir-biringizga yordam beringlar deb aytishga aytamiz, lekin hech kim bunday qilmaydi. Bilasanmi, Jay? Menga va'da berishingga to'g'ri keladi. Bu yo'lingdan hech qachon qaytma. Boshqalar senga ergashmasa, hech qachon xafa bo'lma. Yo'q, ergashadi. Vijdoni pok odamlar ko'p. Qani edi hamma senday fikrlasa, yomonlarga joy qolmasdi. Men bir narsani tushundimki, inson dunyoga bir marta keladi. Shunday ekan, yaxshilik qil, ezgulik qilib yasha. Sen ko'plarga buni o'rgatding. Har bir qalbda bu hukmron bo'lsa, hayotimiz yanada go'zal bo'lardi. To'g'ri. Doim odamlarga yaxshilik ulashishga harakat qilasan. Bilasanmi, o'sha kungi gaplaringdan juda ta'sirlandim. Jamiyatda bunday odamlar ko'p bo'lishi kerak degan xulosaga keldim. Hayot shundan iborat. Kimgadir kimnidir yordami kerak bo'lar ekan. Bu yerda hech kim bir-biriga yordam bermaydi. Hatto buni istashmaydi ham. Hamma o'z tashvishi bilan ovora. Kimdir ish qidirish bilan sarson, kimdir qiz qidirish bilan. Men dunyoni ko'rganman. Shuning uchun to'g'risini gapiraman. Ayrimlar o'zicha iltifot bilan chin dildan ko'pchilikka yordam berish niyatim bor deb gapiradi. Lekin yoniga borib, hayotingda nimadir qilganmisan deb so'rasang, sen nimadir qilganmisan? Senchi? Xo'sh? Hech narsa qilmaganman deb javob beradi. Sizlar shunchaki nimadir bo'larmikin degan fikrdasiz. Lekin hech nima bo'lmaydi. Maylisi, hayot shunaqa, odamlar shunaqa ham deylik. Birinchi siz yaxshilik qiling. Bundan quvoning. Gapini qarang. Uzr ko'ya, sir. Umringizni sharob ichish bilan o'tkazmasdan foydali ishlarga sarflang. Sohib. Bu seniki. Bu esa seniki. Mana, sen yutding. Bo'ldi, o'ylavermagin, Jay. Dunyo keng bo'lsa, har xil odam yashaydi, to'g'rimi? Sohib, qornim och, non olishga biron chaqa bering. Aytdim-ku senga, yo'qol bu yerdan deb. Bola bilan ham shunaqa qo'pol gaplashadi. Sohib, ochman, iltimos yordam qiling. Yo'qol dedim senga. Jay, to'xta. Menga qara. Jay, yaxshimisan? Sumit, qonoq yapti. Hozir. Nima qilganing bu? Nima ishing bor? Nima deding? Jay. Hey, bu nimasi? Bas qilinglar. O'sha qizchaga yetdimi? Jay, bo'ldi. Bo'ldi qilsang-chi. Sen ham jo'nab qol. Jay. Bechora. Buni shunday qoldirmayman. Ket. Bu nimasi, Jay? Oynasini sindirding. Oyna ochiq deb o'ylabman. Qizchaga qaraylik. Jarohat og'ir emasmi? Yo'q, sal shilingan. Bolaga ham shunday qilatman. Nima bo'ldi, qizalog'im? Ey, sohib. Sohib, kimsiz? Otasiman.
Нема? Кызыны тыланшелке койып-койып, озы карты ойнап отырсе. Соппа-соқ корнасан, ишласан болмайды ма? Джей, озыны бас. Бублен, ярасын артин. Ихтиот бол, кызалок. Кеттик. Кайфияти йўқ кўринади, тинчликми? Ҳа, йўлда бир одам билан урушиб кетди. Нега? Биласан-ку, ноҳақликка чида олмайди. Нима бўлди? Негадир асабийман. Ҳаётда босиб ўтган йўлимга қарасам, кетма-кет муаммолар кўз олдимга келяпти. Ногирон бир талаба қиз учради. Унга ёрдам бергандим. Шундай кўзимнинг олдида Өз жаныға қаст қылды. Оғырланген нарасиді бола. Кейнесі көчеді тіланшілік қылайотген қызча. Қанчелер ұзақырақ үрішке қарекет қылмайын, ояғым осыдан чықа береді. Неге бұлар менің көзімге көріне береді? Хамманың көзге көрінеді. Лекін ұлар бейті бар болшады. Bilasan, o'zgalarga yordam berish uchun ketayotgan yo'limdan ham chetga chiqishga to'g'ri kelgan. Mana shu tarzda yashashing to'g'ri. Chunki shunday yaralgansan. Shu xislating seni boshqalardan ajratib turadi. Harbiy xizmatdan ketishing ham bir sinov edi. Hayotga o'zgartirish olib kirishga intiluvchilardansan. Bunga ishonaman. Qachon va qay holatda bo'lishimizdan qat'iy nazar, yaxshilikka intilib yashashimiz lozim. Yomonlik ba misoli zaharga o'xshaydi. U juda tez so'rilib ulguradi. Yaxshilik tabiiy malham, lekin albatta o'z ta'sirini ko'rsatadi. Nega maktabga bormayapsan? Maktab bizning uydan juda olisda. Yayov boraman. Yo'lda charchab qolyapman. Ma, velosipedimni ola qol. Sog'lig'ingga ham foyda, ham uzog'ingni yaqin qiladi. Rahmat senga. Rahmat kerak emas menga. Uni o'rniga 3ta odamga yaxshilik qil. Qoyir. Keyin ularga ham 3tadan odamga yaxshilik qilishlarini ayt. Bu nima qilganingiz? Bora. Qayerdasan, azizam? Seni qachondan beri kutib o'tiribman. Oyijon, menga bu yer yoqdi. Juda zo'r joy ekan. Rostami? Ey, bu yerga kelish fikri mendan chiqdi. To'g'ajon, sizni juda yaxshi ko'raman. Ey, yaxshi ko'raman. Kibr bo'ldi qilsang-chi? Nimaga buni dunyoga keltirgansiz, a? Keyinroq qo'ng'iroq qilaman. Tezroq yuring. Bo'la qoling bu yoqqa. Tezroq yura qoling. Yuring. Ana bu yigit bor edi-ku. O'sha bog'da oilasi bilan sayr qilib yuribdi. Tez yetib keling. Bu yaramasni ta'zirini beramiz. Bunaqa rangli muzqaymoq joni dilim. Tog'ajon, teatrga tushganimizdan beri sizga pishturang yoqadigan bo'lib qoptimi? Nima? Bu qanaqa musiqa? Pishturanglilarga xos. Ey, kichkintoy, jim bo'l. Kichkintoy nima? Kichkintoy yong'oq. Kichkintoy yong'oq? Hozir senga ko'rsatib qo'yaman. Mening ismim Rinki. Pinki bo'laqabim. Kabir. Bo'la qol, darsingga kech qolasan. Kela qol. O'zim olib borib qo'yaman. Oyisining ham sayr qiladigan vaqti bo'ldi. Hozir olib ketamiz. Xayr. Xayr. A? Uzr, Rinki demoqchi edim. Xayr, Pinki. Xayr. Qo'y Rinki, hozir isming Pinki. Pinki, Rinki, Pinki, Rinki. Qani u? Kech qoldingiz. U ablah ketib qoldi. Oilasi bilan birga dedingmi? Ha, ular ichkarida. Hamma tashqariga. Qo'yib yubor uni. Hay. Bilasanmi nima bo'ladi? Yeah.
Ukangni qo'ng'iroq qilib chaqir. Jay. Джей. Держите, гада! Рычишь? Рычишь? Мадхав, ты идиот. Кто он такой? Алло. Алло. Алло, брат, это Маник. Что случилось? Я привез десятерых, чтобы помочь тупице Мадхаву. Выжили трое. Сколько противников? Он один. Что это было? Животное. Зверь. Он царапается и кусается, как ненормальный. Приведите его в ближайшее к тебе отделение партии. Рычание превратится в крик. Постараюсь, брат. Джей. Иди домой. Нет, Джей. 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 Останови его. Джей? Посмотрите.
На что смотреть, господин Раджпут? Ни преступления, ни заявления. Наживемся по факту происшествия. Если хочешь добиться успеха, то стой позади запретительного знака или светофора, иначе уйдешь с пустыми руками. Маник, отпусти, отпусти. Кто ты? Я тот, чьей сестре ты проявил неуважение. Сэр? Сэр! Сэр! Чуни, у хешкана касаге безоре емас. Харби хизматта ватана учун курашкен шахслардан. Ханым, уни асрдалиги бизге ям ёқмайди. Ахир биз хам қонунга қарши бора олмаймиз. Ханым, устидан шикоят тушиб бўлган. Unga nisbatan chora ko'rishimiz so'ralgan. Agar qo'yib yuborsak, vazifamizdan ozod qilinishimiz mumkin. Sizga birgina maslahatim shuki, yaxshi advokat yollab, uni tezda bu yerdan olib chiqib ketish lozim. Agar dushanbagacha qoladigan bo'lsa, uni bu yerdan olib ketishadi. Meni kechirasiz, xonim. O'sha ablah senmi deng? Uni qo'yib yuboringlar. Ustidan shikoyat xati tushgan. Uni shunchaki qo'yib yubora olmaymiz. Yirtib tashla. Xo'p bo'ladi. Nima qilyapsiz? Axir o'zingiz vazifamizdan ozod qiladi deyotgandingiz-ku. Endi bunday bo'lmaydi. Xavotirlanma, hammasi joyida. Yana nima xizmat? Uni chiqarib yuboringlar. Siz, iltimos, jim. Ancha baquvvat ko'rinasan. Lekin chekinadiganlardan emasman. Zor! Menga ber. Yo'q. Qani tur. Uni jahli chiqdi. Ha, yenga olmaymiz. Qochish kerak. Спасайтесь. Что происходит? Бегите. Бегите отсюда. Спасайтесь, кто может. Бежим отсюда! Скорее, он убьет нас! Идите сюда! Уйдем отсюда! Той же рукой, которой вымаливаешь голоса избирателей, ты давишь нас, как клопов. Ты считаешь порядочного человека трусливым, уважаемого напуганным, а честного глупым. Простой человек, как спящий лев. Не трожь его, а то проснется. И порвет.
Аке! Dada, nimani o'ylayapsiz? Unga bu qilmishi uchun o'lim jazosi berish kerak. Ha, dada. Bundaylarga o'lim jazosi boshini kesish orqali emas, boshini egish orqali beriladi. Anavi itni mo'ljalga olib, aylana chizinglar. Ikki kunga Dehliga ketyapman. Kelishim bilanoq. Yaxshi. Aka. Dadamga nima bo'lgan o'zi? Boshimizda shuncha kulfat, jim o'tirishini qarang. Я покажу кое-что. Кто он? Брат безрукой девушки. Он пожаловался на тебя в полицию. Папа велел мне разобраться с ним. Теперь представь, что ждет Джея Агнихотри. Алло. Алло. Kim gapiryapti? Telefonni opamga ber. Ular hozir uyda yo'lar. Men bilan gaplashaver. Gaplashyapman-ku. Nega shuncha kundan beri meni ko'rgani kelganing yo'q? Qachon uchrashamiz? Sumit qachon keladi? Yarim soatlarda. Yaxshi. Nima? Yarim soatlarda? Mayli, klubning yonida. Kim qo'ng'iroq qildi? Adashib tushibdi. Qora rangli kiyimim. Oye! Ahmoq qiz, bu nima qilganing? Qora rangli kiyimlarim qani? Yuvgan olib ketishgan. Rahmat. Qora rang sizga yoqishini aytgan edingiz. Qalay, yarashibdimi? Nazarimda sal kengroqmasmi? Yo'q, e? Lekin qora rang sizga yoqadi-ku. Xursandmasmisiz? Sizni bunday holatda ko'rib, juda xursand bo'lyapman. Yo'q, e? Xursand bo'lishingiz uchun qora kiyaman, qorasidan ichaman, qora qahva ichmoqchi edim. Sen hali shoshmay tur! Ey xudoyim! Meni kiyimlarimni kiyib olib, tog'amni boshini aylantiryapsanmi? Bir qarasa pushti rang, bir qarasa qora rang. Maqsading nima o'zi? Tog'amni qo'lga kiritmoqchimisan deyman. Tog'a, boshingizni aylantirib, sizni o'ziniki qilib olmoqchi. Kim bo'l kichkintoy? Tog'a, bilasizmi bu kim? O'g'ri. Egnidagi meni kiyimlarim. Yo'q, bu seni kiyimlaring. Ha. Lekin kiyimlaringda juda qulay o'tiribdi. Tog'a, agar olib bermasangiz, o'zim uni ustidan yechib olaman. Mayli, kayfiyatingizni buzmay qo'ya qolay. Tog'a, qarang, kiyimlarimni kengaytirib yuborgan. Uni ustiga bemalol sendvich yeb o'tirganini ko'ring. Shoshmay tur, sen bilan keyin gaplashaman. Xonim, iltimos. Biz tomonga bir qiyo boqing-chi. Bu kiyimlar o'zingiznikimi? Yo'q. Bu qora qahva-chi. Sizga yoqadimi? Yo'q, unchalik yoqtirmayman. Unda bularning hammasi kim uchun? Siz uchun. Men uchun.
Нарну курсат ябсана. Агер менге бунака кызлар макул болгенде аллакачан Джейни уйлантырып болардым. Ханым, Джей, афсуски, сешамба күні туғылген екен. Шумадым. Сіз хаватыр алмайын. Уны тойыны 10 елда, йоғе, 10 күн ішіде өткәзіп ебарамыз. Бұғыжам, бұл сізіні лақылет епті. Озын тойы болмаген көк, қандай қылып тағамны тойыны өткезеді. Бұны масы, ақыр тойын болген, ікті болан бар деген дейін. Ха, боларым бар, ікті. Озым неке, тойын болген ақыр. Қатының чі? У білән азгіні әжірәшкен декміз. Азгіні? Йоқ-йоқ, сіз ештін. Бұ мені қатайым болген. Бір күн үйге бар вақтырақ келдім. Ва қоңғырағыны чалып, ішкәріге кіріп қарасам, үйнің торыды саатсаз қошнымыз отырыпты. Улар бұрам без овта болышты ки, ана шундан кейін никахымыз бұзылды. Озыны қатыныңны үйіп алмайды ю, тағамны қандай үйлентірады. Ярамасына берем тоғыра етепті. Сізіні ұрып ебармасын, ехтет болин. Хай, балакай, менге бұнақы гәпләрейіні гәпірмә. Баре, нәрі тұр. Қазір бұны өзіңіз бопләп тазырыңды беріп қоясыз. Нема қылмақ чысам? Мана бұ білен яқшылап ұрин. Бұны ма қылганин? Мана сенге, мана. Ұрин бұ жан. Қаны йоқал. Йоқал. Шыны гәпләріге ішаны бүргенізі қарин. Тоғам алла қачан өзіге қайлық топы болген. Нема? Қайырда ұ чыролеймі? Біләсіз ме бұ жан? Ана ұ! Бұжан, қарай, хуваны ұй ерді тұрыпты. Намынче чырайлы болмасы, айламызге жүді мас қызге оқшайды. Кеттік ма? Ха. Оның ұны таныйды ма? Ха, ақыру бізіні ең қошнымыз. Бұнче бес оны қай, бұ бізге тоғыры келмейді. Мені оғылымге бұнақы қызларының хечем кереге оқ. Йоқ демайын, юрин келініз білен танышын. Мені мажбурлама, юрин ұжыда чырайлы. Сен оғылымны оқтырасам ма? Нама? Агер оқтырсан, ана мұндан ұзағыра ойыр. Улардан сора, яна кімлерден ұзағыра ойырышыйна? Бұны мен білмейман. Лекін ұндан ұзара ұйырмасын, сені келінім деп тән олмайман. Шынаққа деп, болаларыңызны өзіңізден ұзақлаштырасыз. Оны болғанымдан кейін сөзімге кіріші керейді, ұнге айт, өзіше фақат ұ ақылы. Агер шүнчелік дана болса, өкесіге түшінтіріп қойсын, кім біләді нама қылып үріпті? Ұндан жүді қаватырды мән. Ұнге айт, ұны гепләргем құлақ салады. Индемей қарап тұршыны қары. Нема қылса мекен, а? Хаммасы сен ешей ма? Қаны тез үйге үрчі? Машинаны бияқа қайды. Ойы! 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 Доктор. Жарохаты анча жидді. Нама болыпты? Көп қан йоқатген. Зарба нәтижесті бүйрекләрі қаттықлат еген. Зүтлік білен. Бітті бүйрегіні әлмәштірішіміз лазым. Лекін донор керек. Мана біз екіміз бармыз. Ха, лекін қайсы бір ингізнікі тоғыры келіші тахлил нәтижесіден соң анық болады. Ма? Ойы. Яқынларыңыздан бірінің бұйырагіні сізге қойгенде, жаррахлик муафақиятли өтті. Сен бердің ма? Йоқ, айы. Үнді кім? Гита берді ма? Кечіресіздер. Нама, Рейхан ма? Ха, ойы. Икіміздің кехам тоғыр келмегеч. Рейхан разы болды. Нодонлігім тұфайли, сенге қанчалар озор бердім, қызым.
Энди узым хам. Өткен нәрселерні ойлап, өзіңгізіні қиынамай. Бұл сағылық еңгізге зарар. Енді қаммамыз бірге ешейміз. Мехір ақыбатлы боламыз. Бұяғы кешінде ешеміз ке, өтмішні бұтынлай ұнытып ебарасыз. Ие, сен ұйырды нама қылепсен, бұяғы кел. Келі қал. Ұшы күнгі геплерім үшін ұзыр сорайман, қызым. Йоқ, қойсаңыз че? Йоқ, бұлжан, ұндан ұзыр сорап отырмай. Бұны бұйрағы сізге тоғыр кегенді, лекін ұл беріштен баш тартты. Йоқ, қалажан, ұялған геплер епті. Джимбол, кішкентай. Өзен джимбол, пүштірәйлі қаным. Қалажан. Қалажан. حالا جان ریخان سیزنی چاقریب دایه؟ اومینیم از کنده در حالا سیزنی چاقریب ده حالا دیب چاقردگیم بلسن یه نگپرمی قویمان آیمز بزدن خفه ایده بگندن بزگه گپر باش لیم الو ایش چیم چا آین آمان قالب دلارم؟ اولم اگن یخش بولده Чүнкі өз көзлер білен яқынларыны өлімінің көріші лазым. Алло, гепіреткен кім? Кавита Пател. Ешет, бұл халакет тасадыф болмады. Атайын шүндей қылынды. Чүндің ма? Қайлқа кетепсен, Джей. Өзіңі кімде бөлейсен? Оларге қаршы елғыз өзің күраш алмейсен. Hazır nimadir qilasan, keyin ular qasd olishga harakat qiladi. Hammamizni hayotimiz xavf ostida qoladi. Bugun oyim, ertaga Rayhan, keyin Kabir, so'ng men. Bu qachon yakun topadi, Jay? Barini bas qil. Shuncha yildan so'ng hammasi endi iziga tushdi. Oyim o'lim yoqasidan qaytdi. Bu janjalni shu yerda to'xtata qol. Uzur so'rash kerak bo'lsa so'ra. Seni ham tushunib turibman. Iltimos. Men uchun yo'q deyman. Afzoyidan mendan uzr so'rashga kelganga o'xshamaydi. Sen sohib. Bu yerga hammasiga yakun yasash uchun keldik. Bizni kechiring. İltimas. Gözlerim biraz xiralashib qolgan. Uzoqdan chekrayini yaxshi ko'ra olmayapman. Yaqinroq kel. Yana ozgina. Bo'ldi, to'xta. O'ng tomonga yur. Yana ozgina. Bo'ldi, to'xta. Ozgina oldinroq yur. Bo'ldi. Qimirlama. Qaranglar. Itni joyiga turg'azib qo'ydim. Xo'sh, xursandmisan? Yo'q, dedi. Hammani oldida kuyovingizni hurmati to'xtaldi. Shuning uchun bu undan beshbattar bo'lishi kerak. Yaxshi. Sen ham g'azabingdan tush. Bora qol. Oilam bilan o'chakishdan oldin men haqimda ma'lumotga ega bo'lsang bo'lardi.
Бір адам бізге қаршы натоғры язген еді. Жүді яман гәплі. Қолыны кесіп тәшләді. Яна бір ақмақ есі. Қанун тарафлама бізні қорқытышке қаракет қылды. Тіліні кесіп алдик. Мұдафа вазыры болганымды, мені жайым қаф қатарды еді. Кейін террористлеріні ішке салдик. Бұ жәңді бір нече әскерлер набуд болды. Шындан соң ватан парварлик тұйғымызны ашырдик. Жайымыз қам сақланып қалды. Фаалиетіміз қам жәдәлләшді. Арзымаген нәрсәні деп, бір нагыран қыз өз жаныге қаст қылды. Uning akasi esa qizimni ustidan shikoyat qilmoqchi bo'libdi. Afsus. Uni ham singlisini oldiga jo'natishga to'g'ri keldi. Jay. Ой, қойып ебар оны. Қойып ебар дедім. Ештімей апсам ма? Дашыра, Хусин. Ерді малақ болгені білім, кішкене қамдар. Сенге оқшаген аблах разил ярамасларыны деп, бегунақ инсанлар әзиет чекеді. Бұны ойлаш ке сені қатта ақлин қам етмейді. Лекен бұ сапар сен үшін қафли адамге үшірадей. Bundan buyon biror nojo'ya ishga qo'l ursang, o'zingga yomon bo'ladi. Senga o'xshab itni o'rniga turg'azdim deb maqtanib o'tirmaydi. Boshingga itni kunini soladi. Men opam, ishonmasa gapirmaydi. Мәне бұл Ноа. Қайырлы түн. Қайырлы түн. Ертеге саат 9-ды. Оша ерді үшінәжәміз. Мен ертеге келмеймін. Яқшысы сіз башқа адамны яллай қалин. Бұл Ноа дегені? Білесіз мі, Сақ? Ертеге бұ рикшені сат яқын. Башқа рикше білен ұзақ үнгізіні яқын қыларсыз. Немәге рикшені сат яқын? Қызымны, яқшы бір колледжді оқытыш үшін. Білесіз, өзіге яраша қаракетті бар. Шунге рикшені сатыштан башқа чарам йоқ. Азгіні еғіп қойышке хам имкан болмаган еді. Қанчы бұл керек болады? Йоқ, қоя верей. Зачем вам знать? Ой, мен я қара, қанчы керек өзі? Жүдейм, жүдейм ко. 20 мін рупия. 20 мін. Бір дақиқа. Минуточку. Ха. Бір неше айдан бері бүгін нафақам қолымге тегді. 60 мін рупия. Мәне бұна. Сақыр, білесіз мі, мен... Ал дедім. Бар. Қызыны яқшы колледжде кәмі көзсіз оқыт. Бұл етік мұтахасіз болсын. Бұл пұллар менде қалғы дек болса, бәрі-бір кетіп қалады. Әсілді бір егіт бір аң адамге Йордан бір көрейін. Құмге құрсатшылік ұлашасыз деп айткенді. Мәне шында етікендім,
yuzida tabassum ko'ryapman. Rahmat sizga. Rahmat deba. Agar imkon tug'ilgudek bo'lsa, uchta odamga yaxshilik qil. Ana shu uchta odamga ham ay, ular ham uchtadan odamga yordam qilsin. Shunda dunyo mutlaqo o'zgarib ketadi. Rahmat. Men bora qolay. Bu yig'ilishning eng kattasi bo'lishimga qaramay, saylov o'tkazishni boshqaga topshiribsiz. Axir uni men o'tkazishim kerak edi-ku. Odamlarning gapiga qaraganda, uni vermaga topshirayotgan ekansiz. Bunday yig'ilishda yengiladigan zaif odamni menga keragi yo'q. Noto'g'ri gapiryapsiz. Jim. Endi sen qoluvding menga aql o'rgatmagan. Aslida haqiqat shuki, o'zingizdagi ishonchni yo'qotdingiz. O'sha Jey o'zidagi ishonch bilan sizni o'ylantirib qo'ydi. Ko'p gapirib yubormadim, dada? Ko'p emas, o'g'lim. To'g'risini gapirdi. Bundan keyin yana birortasi bosh ko'tarmasligi uchun Jeyning butun oilasi bilan kunini ko'kka sovuraman. Ularni yo'q qilinglar. Ko'rdingizmi? Ularni to'yi rostdan ham bo'ldi. Jeyni ham to'yi tezda bo'lishini xohlardim. Mana shu mas'uliyatdan qutulsam, keyin xotirjam Bangkokka ketaman, qo'yaman. Nima? Yaramas. Bangkokka ketarmish. Uf. Alo. Kichkintoy, uyda hech kim yo'qmi deyman? Yo'q, ustirangli xonim. Juda xursand ko'rinasan, kimnidir to'y bo'lyaptimi? Yo'q, unashtiruv marosimi. Haligi kim bilan gaplashyapti? Bilmadim. Tog'amni. Ah, nima? Unashtiruv? Tog'ingnikimi? Yo, senga taklifnoma berishmadimi? Esas, juda yomon bo'pti-da. Mayli, men raqsga tushayotgandim. Raqsingni yig'ishtirganda, telefonni tog'inga ber. Nega? Yolg'on gapirganim yo'q. U shundoq ham baribir sizniki-ku. Undan ko'ra borib uni yupating. Hammasi normal. Kabir? Biroqaznik. Alo. Yolg'onchi, yaramas. Abla, yusiz, uyalmaysanmi mutlaqam? Sen shoshmay tur, hozir borib adabingni berib qo'yaman. Kelaman. Ha, o'yi kul yo'qligini ketyapsanmi? Oyi! Hoy, qayoqqa ringki? Ringki. Shunda to'xtat. Xonim, qaytimi? Kerak emas. Rahmat. Rahmatni o'rniga uchta odamga yordam bering. Ularga ham uchtadan odamga yordam berishni ayting. Rashkilib yurmagin. Hammasi bir bo'lgan shunday-ku. Ko'raman hali bu marosim nima bilan tugashini. Raqsga tushish, sayr qilish. Nega hayron bo'lasan? Men bilan. Unashtiruv marosimi esa boshqa bilan. Juda zo'r o'ylaysizlar. Lekin men osonlikcha ahmoq bo'lib qolib ketaveradigan qizlardan emasman. Bu nimasi axir? Hoy kichkintoy, nega oldinroq bu haqda aytmading? Opa, siz hammasidan xabardor edingiz-ku. Sizchi xola, axir kelinim deb oldindan tan olgan edingiz-ku. Hammangiz bizga chinqan firibgar ekansiz. Sen-chi? G'irganda ekansan. U meni o'g'limni haqorat qildi. Nimalar deysiz? G-A-N-G-A. Ya'ni... Yo'q, yo'q. Gujarat tilida u jinni degan ma'noni anglatadi. Muannas tilida jinni nima deyiladi? Gandi. U ham rosa Gandi ekan. Bechora qiz. Ha, Pinky. Jib kabi. Qani, yurib qol. Boplab ahmoq qildim. Pushtirangli. Oye! Kabi! Oye! Gapir, o'g'lim. Kim kela? Nima bo'ldi? Kabir nom qochib ketishdi. Kim ekan ular? Bilmayman. Jay qani?
старика. Рульный бар. Подожди. Козинья хара. Чёрта бери. Сайте, отедро! Что происходит? Барына! Тезрак! Мой вари! Он келинля! Мой вари! Идем. Ярдан, бери, Тога! Тога! Уны, Тога, Тинля! Взять гада вперед! Yaqinlashma. Не приближайся. Долго. Не приближайся. Так, сколько уны улоктарам. Yaqinlashma, деда. Джен Абхэй, бош вазыр сіз білен гэплэш мақшы. Господин Абхэй, с вами хочет поговорить министр. Да. Алло. Эштемен, сэр. Нохыш хабарлар эштеп, мэн нэма гэп. Сэр, Джен Кэшли мерчэнің адамдары Джей Агнихотринің джиянын алып қошки харакет білген екен. Бұ тополанды көпкен адамдар ярадар болышкен. Яхшы, бергі озым барып хаммасыны назарат қалама. Пусть виновники произошедшего. Бундай қылыш сіз үшін хафли. Чүнкі бұ ердегі ярадарларды хаммасы джинайетке дақылдар адамлар. Хаммасын өзіміз назарат күл тұрпмыз. Ярадарларге ярдан көрсетілген. Хаватыр алмай. Сыр, қалеге, үші Джей Агнихотри аввал харби болмыштеген. Агнихотри отставной военный. Да, халеги... Удостойный высших наград. Янабыр... Йомон хабар бар. Нама? Плохие новости. Сыр... Уйджой вазырнин кьоу хам халак болды. Министра внутренних дел мертв. Джано Бабхей, зудлик блян, Джей Агнихотри блян гаплештырин. Хоп, сэр. Бу хадысы торуста брал худжет болса, брынчи болып менге корзатин. Унгече вазыр блян гаплеш болама. Шындым, сэр. Айткенин гизи хлама. Яхши. Да. Славься, Инди. Славься, Инди. Алло. Бошингизга түшкен мусибаттан афсусдама. Рахмат. Сен соқты. Ойлашымча Джей билан көрішіп, яхшилап гаплашып алышыңыз лозым. Бу билан нима демоқчисиз? Өзіңіз ойлайын. Агар қонун доирасида іш көрілса, Джейдан көра сіз көпроқ азият чекасыз. Менің маслахатым, Джей билан гаплашып, келішіп олайын. Уни сізні яныңызга алып барышқа харакат қиламан. Хо. Нима десеңіз шу.
Да. Как вам угодно. Мистер Асах. И что мы? Джей Агнихот Риблян Улей. Вот, сэр. Да? Свяжитесь с Джеем Агнихот. Енди, если болеларны табрик лаш, чун бош вазирымызны так. Уважаемому главному министру штата. Рахмат. Ташаккур, директор Сахар. Спасибо. Болалар, сізге қысқагіні хикоят бермақшына. Қызықарды, ва ондан сабақ алса хам болады. Бір адам бешті оғлыны чақырып, хар біріні қолеге биттеден чоп берді. Ва айтки, болаларым, қолингіздегі чопны сындырин. Улар қоллардегі чопны осанлик білен сындырды. Кейін ісі, ота бешті чопны бір қылып бағылып, бітті оғлыны қолыға беріп, оны сындырышын ай. О көп харакат қылып бағылып, лекін оны сындыра алмады. Мана шын айтады, күч бірлікті де. Бірләшсәк, кәтті-кәтті мамаларыны қал қылыш. Нұма болды, сәр? Еш нәрсе қылмады ма? Ток ұрды. Что произошло? Кстати, Каренгля. Ударила током от микрофона. Девочка не пострадала? Тузик-сан. А? Милая, ты цела? Да. Кызым, сен яхшимысан? Ха, сэр. Ток урмады ма? Все в порядке? Мене ток урмейда. Колем ягачда. Меня не может ударить током. Рука раздельна. Рахмат. Рахмат дымай, сэр. Спасибо. У нее ныге, мавады келса, учта адамге яхшлик калин. Уларге хам учтадан адамге яхшлик калишина айти. Бу гепларны сенге кем оргетті? Болалар куну мунасабаты билан өткезілген тадбарда бір ханым тәшіп бүйірген еді. Рахмат. Спасибо. Қызалок, рахмат дейма. Леген имкан топыл гудей болса, үшті адамге яхшылик қыл, хоп ма? Хоп. Хорошо. Ва улар хам, үшті адам адамге яхшылик қылышына айт, хоп ма? Хоп, амаке. И попросите их помочь еще трем людям. Да, дядя. Петра, қызым, мен сенге, милая, үшті адамге ярдам берешімна. Ва уларге хам үштадан адамге көмәк берішіні айтышке вады берем. И попрошу их помочь. Бұнге еші. Алмады бар, кісче екен. Мишра. Мишра соқ. Девочка упомянула про цепочку. Кысча еткен гапны бірінші болып кімдір бошлаге. Оны кімлігіні тапшыға харагат қылып көрін. Бұнда инсан білен көрішіні істеймен. Да. Хоп, сэр. Мы... Сэр. Узнали номер телефона... Джей Агнихотрин рақамын таптик. Да. Улей. Алло. Можно узнать? Джей Агнихотрин, сэр? Да. Ха. С вами поговорит главный Бош вазырымыз сіз білен гепляшмақшы. Прошу. Мархамат. Джей? Пратхам. Мен Пратхам. Ештаман, сэр. Менге қарай. Я знаю о том, что произошло. Сен сахыбны киоу білен ортенглердегі вақиядан хабарым бар. Я в курсе, с чего все начало. Бұнда кем айыпдар, барча малыматларге егемен. Джей, бұларны хаммасы. Шу ерде якун тапшыны істейді. Я поговорил с... Сен сахыб білен гепляштым. Мен білен оны алдыге барып, көрішшіңні істердім. Не согласен. Йок, сэр. Я уже пытался. Бір марту білен көрішкен мен. Джей, ялғыз өзің хеч неманы ісбат қыла алмайсан. Куда заведет тебя? Бұй елді немаге ерішмақшысан ахыр. Я хочу... Сэр. Идти дорогой правды. Хақиқат елідан барып... И человечность. Бақат кені инсанилік бұрчымның бачар япмас қолас. Я хочу доказать. Бұй елді алға қадам ташлап. Что я один? Өз кәспімге садық қалганымны... Поле воин. Ісбатламақшыман, сэр. Джей. Яша Джей. Джей, до встречи. Учарашамыз. Бүгін, кеч құрын. Хоп, сэр. Джей.
Джей, мен Синсоху билан гаплашиб олмоқчиман. Сен ташқарида кутиб тур. Что вы делаете, господин Синсохоб, нима қиляпсиз? Вы прекрасно знаете, что ваши бу ҳаракатларингиз билан мавқеингизга путур етказишингиз мумкин. Мен ҳақимда қайғурман. Ўзингизни ўйла. Вот. Мана, ўзинг ҳақингда билиб ол. Чай Агнихотри бош вазирни ўлдирди. Натижада уй вазири Дашарат Синг янги бош вазир. Бу қанақа ахмоқгарчилик? Не безумие. Бу ахмоқлик эмас. Будущее. Келажак. Прочитав заголовок. Чунки буни эртага ҳамма ўқиганича сен бу оламда бўлмайсан. Джей! Тезрак, ularni ushlanglar. Синсохи. Ушлен уларни. Йоқ қилинглар. Агар қочиб қутилса, ҳаммамиз ўлдик деяверинг. Ана улар, ушланглар. Господин Синг. Взять их. Убить. Если они выживут, то нам конец. Бу пайт уйингизда бўлсангиз, воқеа қандай содир бўлди? Бу шахс, адашмасам, Джей Агнихотри эди. Пратхан соҳибни ўзи уни бизникига олиб келди. Ҳамма ҳужжатларимиз тайёр бўлибди. Ундан кейин Джей ақли хушини йўқотди. Пратхан соҳибни ўғрилаб олиб қочиб кетишга уринди. Ҳодимларим уни орқасидан йугурди. Пратхан соҳибни қутқариш учун. Ҳодимларимни битта қўймай уриётганида. Мана қаранг, менга ҳам шикаст етказди. У террорчи, террорчи. Фақат жиннигина эмас. Биз ҳозиргина у ҳақида маълуматга эга бўлдик. Посмотрите сюда. Ана шундан кейин у олдин ҳарбий бўлиб фаолият юритган экан. Эс хуши жойда бўлмагани учун у ердан ҳам ҳайдаб чиқарди. Йўқ, гапиряпти-ку. Теперь-то мы знаем, что он служил в армии. Бу ватанпарвар инсон. Его и уволили. Айрим сабаблардан қўрқишдан чеклашдик. Лекин уни ватанпарварлигини қалбимиздан чиқара олмаймиз. Он лжёт. Даже если мы уволили истинного патриота, то его любовь к родине мы не вытравили. Сумит. Он не должен умереть. Господин, мы нашли его и министра. Кадам? Слушаю. Мы нашли Джея. Да, не волнуйтесь, не упустим. Бабу. Выше. Не открывайте двери. Джей! Джей!
Джей! Джей, он очень плох, потерял много крови. Мы ему не поможем. Срочно в больницу. За руль. Я разберусь с гадами. Джей, давай! Уезжайте! Ванан! Сюда! Давай! Уезжайте! Давай скорее, вытаскивай. Скорее, скорее. Поехали. Доктор, вперед, разойдитесь. С дороги разойдитесь. Алло, это я. Я поехал в отделение партии. Держите в курсе и будьте начеку. Для вас плохие новости. В чем дело? Главный министр в больнице. Он всех избил. Посмотрите сюда. Он террорист. Они просто сумасшедшие. Что с ним? Где твой брат? Ваш брат пытался убить главного министра. Что скажете? Поймите, что все показанное и сказанное о моем брате ложь. Он рискнул жизнью и спас главного министра. Говорят, что ваш брат нестабилен. Министр внутренних дел назвал его террористом. Что вы ответите? Мой брат — честный человек. Он считает, что... У них ключа ватаны и воюшечки. Харбили боски и шарты мас. У них аджоя бргоя сабар. Рахмат айтмай. Урнеги ушта адамге ярдам берин. Уларге хам уштадан адамге ярдам халышин айтин дейді. У них йолыдан юру бір-бірімізге суянчық болсек, бұны инамасы яман. Мұндай адам хақыда ақылықшы жайда емес деп айтшыке. Қандай жүрат қалар кем? Дада? Бұ айуал хам бізні мәктабымызге келген ханымны гәплерін айт епті. Үшті адамге яқшылек қылин, ва уларге хам үштадан адамге яқшылек қылышын айтты. Алло. Ты телевизор смотришь? Да. Телевизор на кор япсам. Что происходит? На маляр булепта. Хватит. Сэр! Ах!
Алло, сынок.
до вражды с моей семьей, ты должен был выяснить, с кем связался. Привет от Джея. Найдите его. Посмотрите там. Ищите его. Идем. Не жалеете взять его? Мы его не пожалеем. Вперед! Не уйдет. Садись, скорее. Взять его! Скорее! Там еще. Бежим отсюда. Капитан. Увози его. Все показанное и сказанное о моем брате – ложь. С него началась цепочка добра. Вместо благодарности помогите трем людям и попросите их помочь еще трем людям. Разве можно назвать такого человека нестабильным? Лежите вы в критическом состоянии. Но вы... Доктор, за меня не волнуйтесь, спасите его. Джей? Я жив только благодаря Джею Агнихотри. Министр внутренних дел обвинил его. Дашрат Сингх лжет. И это он сошел с ума. Дашрат Сингх попытался убить меня и обвинить Джея Агнихотри. Министр приехал. Террористы — это люди, подобные Дашрату Сингху. Истинный враг общества — Дашрат Сингх. А не Джей Агнихотри. Бей его! Эй, старик! Ты не понимаешь, кого ударил? Отойдите. Не прикасайтесь ко мне. Все назад. Не трогайте меня. Охрана, спасите меня. Маник, спаси меня. Маник. Бей его.
Сынок. Мама. Капитан. Горжусь тобой. Спасибо. Не благодари. Вместо благодарности помоги трем людям и попроси их помочь еще трем людям. Твоя идея сплотила многих людей и затронула людские сердца. Хочешь убедиться?